Yoqmandlik illatiga qarshi kurashish va uning oldini olish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt yoshlari yoqmandligiga qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Uning doirasida yoqmandlik vositalari savdosi va iste'moli bilan bog'liq bir nechta holatlar bartaraf etildi. 2023 yilning 10-may kunidan 10-iyun kuniga qadar poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari olib borilmoqda. Unda giyohvandlik vositalarini sotmoqchi bo'lgan shaxslar qo'lga olinmoqda. Jumladan, Toshkent shahriga Bektemir tumanidagi Sharq yo'l patrul xizmati maskani orqali kirib kelayotgan Damas rusumli avtoulov to'xtatib tekshirilganda yo'lovchi 1970 yilda tug'ilgan shaxs oldidan oq polietilen paketga o'ralgan giyohvandlik moddalari topildi va ashyoviy dalil sifatida olindi. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur shaxs narkotik vositalarni belgilangan joylarga ijtimoiy tarmoqlar yordamida zakladka usulida tarqatib chiqish bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan. Navbatdagi tezkor tadbir Olmazor tumanida o'tkazildi. Poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari doirasida tumanda joylashgan Qichqiriq kanali oldida turgan shaxs ichki ishlar organlari xodimlarida shubha uyg'otadi. Uning oldi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda sumkasidan izolentaga o'ralgan 37 dona sintetik giyohvandlikka o'xshash vositalar, 5 dona yelim idishda noma'lum dorilar va 5 dona kuchli ta'sir qiluvchi regapen dorisi topilgan va ashyoviy dalil sifatida olingan. Mazkur holatlar yuzasidan olingan ashyoviy dalillar ekspertizaga topshirildi. Natijasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinadi. Poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari davom etmoqda.